Pul qo'lni kiri deyishadi-yu. Haqiqatdan ham qo'lni kiri. Chunki mana ular hammasi soxta. To'g'rimi, yigitlar? Borganingizdachi, bitta sariq kes bor. Напряг ka zo'ri bo'ladi hozir. Sariq bitta ochiq ko'ra, yani olorang anaqa bor edi. Dahshati bo'ladi. Ko'rsataymi? To'g'ri. Mashinadan chiqib kelyapti. Box tushib qo'ysa, Apple Box. Apple Box mabodo chiqishi mumkin. Nechidir soniyali, nechidir sekundli olinadigan kadrga harakat qanaqa bo'lishini ko'rsataymi kinolarda, filmlarda. Dahshat bu. Kislorod yo'q, kislorod reanimatsiya emas. Diqqat! Ator, qo'lingizdagi o'sha mashinada ishlab yuruvdimi boya bu nimada chaqirayotganda? Ochib turasiz. 1, 2, nachili. 1, 2, chaqirdim. Legenda, legenda deyishadi-ku, legenda. Mana legenda. Legendada ketyapman men, to'g'risini aytaman. Ey bolalar, sizlarni ham ishinglarni. Popo. Popo. Yengil olisizmi, kamerani ko'ringda. Yana ham engashar ekansan. Kamerani ko'rsangiz, sizni ko'rgan bo'ladi. Ha. Bularni maqsadi faqat engashtirish. Operatorlar boytalar engashtirib yotibdi. Qo'llarini ko'ring. Ha. Sizga sal orqa Он нашел. С той стороны, да, под ногой его. Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar? Legenda Mercedes ko'rsataman degan edim-ku, keling. Ichini ko'ring, qanaqa. Hammasi haqiqiysi, tozasi. Bu Merskachi, bilasizmi nima yarashadi?